Sizlarni ko'p vaqtinglarni olmoqchimasman. Aytilingan gaplar huquqiy ma'noda va O'zbekistondagi diniy muvozanatni ekspertizasini ma'lumotlarini eshitdik. Biz ko'proq o'zimizni fikriy tushunchalarimiz bilan islomning aqidasi, e'tiqodi, shar'iy ma'noda mazhabi, maslaki, mashrabi ma'nosida muxoliflarga qarshi tura bila oladigan kadrlarga aytishimiz kerak bo'lgan gaplarni gapiramiz. Bu gaplar ommaviy, hammaning mas'uliyatidagi gaplar emas, ko'proq shu davrada o'tirgan va sizlarni tanlagan yo'linglarda yurayotgan talabalarning vazifasi. Chunki ko'p misol tariqasida aytganmiz, jamiyatlar kuch bilan himoya qilinmaydi. Kuch bilan himoya qilinayotgan jamiyatlar xiyonatlar, ideologik inqirozlar oqibatida halokatga uchraydi. Eng kuchli davlatlarning halokati uning kuchliligida emas. Ideologiyada, ya'ni asl maslakda, asl g'oyada zaifligi sababli cho'kadi. Shuning uchun aytilayotgan har turli toifalar, Hizb ut-Tahrir bo'ladimi, u jihod katibasi deb o'zini nomlab olib, asli jinoyat qilayotgan bo'ladimi? Barchasiga e'tibor qarasangiz, aqidada, e'tiqodda ular yo'ldan ozgan bo'ladi va shu yo'ldan ozganligini shar'iy niqob bilan ziynatlab siz va bizni ham yo'ldan ozdirishga harakat qiladi. Ichimizda bir inson aqidasi buzilsa, bu tashqaridagi bizni ichimizda parokanda qilishlik uchun pul tikib harakat qilayotganlarni xaridori. Ular pul tikishi mumkin bo'lgan ichimizdagi xoin bo'ladi. Buni oldini olishimiz kerak. Bitta misol tariqasida aytayin, vaqtimiz ham ko'p emas, ilmiy bir asos bo'lib qolsin. Ya'ni ilmiy asos deganda bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda o'zining nomini, kimligini berkitib olib faoliyat yuritayotganlarni haqida hozir mavzu qaynayapti. Buni mavzuni qaynashiga sabab ba'zi hodisalarda bularning qilgan ishlari ma'lum bo'lib qoldi. Ma'lumki, O'zbekistonda bo'layotgan ijtimoiy hodisa vaziyatlarni izdan chiqarishlik uchun harakat qilayotgan troll fabrikalar amalda faoliyatini ko'rsatib qo'ydi. U programma asosida qilinadi, nomlar taxminiy nomlar tanlanadi. Abu Palonchi, Ummi Pistonchi bo'lishi mumkin, asli tagida kimligi ma'lum emas. Kimligi ma'lum bo'lmaslik shar'iy nuqtai nazardan joiz narsa. Siz kimligingizni bildirmasdan akkaunt ochishingiz mumkindir. Lekin kimligini bildirmasdan faoliyat yuritayotgan odam shar'iy nuqtai nazardan sen kimsan degan savolga javob berish kerak. Nimaga? Chunki u faoliyat yuritayapti. U da'vat qilyapti, chaqiryapti, bizning yo'limiz haq deyapti. Bizni falon oyatga ko'ra, fiston hadisga ko'ra mana bu odamni o'ldirishimiz kerak deyapti. Xo'p, sen kimsan degan savolni unga berish shar'iy nuqtai nazardan vojib bo'ladi. Inja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Agar fosiq xabar keltirsa, tabayyun qilinglar. O'sha yerdagi xabardan murod nima? Musulmonlarga yo manfaati bor, yoki zarari bor bo'lgan xabar. O'sha joydagi fosiqdan murod kim? Shaxs emas. Xabarni keltiruvchining, ya'ni akkaunti, kimligi, profili. Kim u? Bizga da'vat qilayotgan, bizni ko'chaga chiqib falon faoliyatni qilishimizga undayotgan odam kim? Bilishimiz kerak buni. Shu gapni gapirsak, mashhur biz hozir bilib turgan, ko'pchilikni ogohlantirayotgan va ilm talabalarini ichida uning kimligi ma'lum bo'lib bo'lgan omi saviyasi o'rtacharoq, maktabda yaxshi o'qimaganlar uni o'ziga shayx qilib olgan Abdulloh Zufardan menga javob keldi. Javob o'shunaqangi nomini berkitib olib turib, odamlarni diniy ma'nodagi hukmlariga, fatvolariga targ'ib qilishlikni oqlab oyatdan dalil keltiryapti. Ularga ergashayotganlarning da'vosi nima? Abdulloh Zufar hazratlari oyatdan dalil keltiradi, hadis keltiradi deydi. Lekin vaholanki e'tibor bersangiz, oyatni o'qiydi u. Dalil deganda mantiqini aytadi. Oyatni o'qish boshqa, uni aynan dalilga tushirish boshqa.
usul o'qiganlar, sizlar talabasizlar, ustozlarimiz bor, bilishadi. Ko'ringlar, usul fiqhda dalolatun nas degan qoida bor. Ya'ni nas matn bu. U nimaga dalolat qilayotganligi uchun 4-5 ta qoida bor. U qoidalar asos sifatida qo'lga olinmasa, oyatni o'qib qo'yish dalil hisoblanmaydi. Ushnaqangi nomini berkitib olib faoliyat yuritayotgan ichkari O'zbekiston ichidagi faoliyatlarda jinoyatga undayotganlar oyat dalil keltiryapti. Falonchini o'ldirishimiz kerak degan narsani, jinoyatni oqlab oyatdan dalil keltiryapti. Qaysi dalil? Va ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Qishloqning bir chetidan, shaharning bir chekkasidan bir odam keldi. Rajulun, o'sha yerda nakra zikr qilingan. Nakra noma'lum. Rajulning kimligi Qur'oni Karimda noma'lum. Mana shu hozirgi kunda nomini berkitib olib, profil ochib olib, falonchini o'ldir, pistonchiga bundoq qil, mitingga chiq, falonchini boshini ol deyotganlarga dalil ekan. Dalil ko'ryapsizmi? Qur'ondan dalil keltiryapti. Vaholanki, Qur'onning dalili hadis bilan quvvatlanish kerak. Qur'onning tafsiri mufassirlarning ta'kidi bilan quvvatlanish kerak. Ibn Abbos aytgan tafsir bu Abdulloh Zufari aytgan gapidan ustun bo'lish kerak. To'g'rimi? Biz musulmonmizmi? Musulmonmiz. Dalil nima biziki? Qur'on, hadis, oyatlar. O'shatdagi vaja'a rajulun kalimasidagi rajul kim? Qur'oni Karimda nomi zikr qilinmagan, lekin bu odamning kimligini hech kim bilmaydi degani emas. Imom Tabaroniyni, Imom Tabariyning tafsir Qur'onlarini ochib ko'ring. U odamning nomi ham turibdi, otasining nomi ham turibdi, nima kasb bilan shug'ullanishi ham turibdi, nima faoliyat bilan ish qilib yurgani ham turibdi u odamni. Uni qanaqasiga biz bugungi kunda nomini berkitib olib, maxsus chet yoki dushmanlarning xizmatiga mardikorlik qilayotgan troll profillarga dalil qilamiz? Qanaqasiga? U odamga ergashayotganlarning dunyosini ham xarob qilib, oxiratini ham vayron qilayotganiga dalil emasmi? Kim edi Rojil? Rojilning oti Habib edi. Otasining oti Murri edi. Uning kasbi najjor edi. Antokiya shahrining bir chekkasida yashaydigan musulmon odam edi. Tijorat bilan shug'ullanardi. Kuniga topgan molidan ikki qismini, bir qismini oilasiga, bir qismini sadaqa qilardi. U odamning avtobiografiyasi islom tarixida ochiq oydin, nima bilan shug'ullanganligi ma'lum. Dalilni ishlatishda o'zining shaxsiy obro'sini himoya qilaman deb bu qadar dindan foydalanishga urinishlikdan ortiq sharmandalik bormi? Din furush deb birinchi gapirayotgan odamga yaxshi e'tibor qiling, din furushlik mana shu. Dindan, oyatdan foydalanyapti. Va ja'a rajulun nakra kelgan. Nakrami, noma'lummi? Bemalol Facebookda troll profilni ochib olib, birovni o'limiga fatvo berishga ijozat bor degan gap kelib chiqyapti. Bu naqadar sharafsizlik, naqadar ilmga xiyonat, naqadar bunga ergashayotgan odamlarning mas'uliyatini his qilmaslik. Qur'oni Karimda bunday nakra ishoralar minglab bor. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ya'rifunahu degi hu nima? Noma'lum, g'oyib sig'a. Kimligini hech kim bilmaydi, nimaligini hech kim bilmaydi. Vaholanki uning tafsirida ya'rifunahu dan murod nima? Qibla. Qibla, qiblani yahudiylar bilardi, qibla o'zgarganida. Nasroniylar bilardi, qiblani o'zgarganida. Uning davomida va inna fariqom minal va innahu la fariqom nima edi? Minal al-haqqa ya'ni o'sha joydagi haqdan murod Rasululloh. Rasulullohning kim ekanligini yahudiylar bilardi. Abdulloh ibn Salomdan so'rashgan, yahudiy bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni farzandinglardan ko'ra ham yaxshi tanirmidinglar deganda farzandimizdan ham yaxshi tanirdik. Nimaga desa, ayolimizni biz bilmaymiz, biz yo'lg'imizda qayoqqa borib kelganini bilmaymiz. Chunki u paytda DNK yo'q, boshqa narsa yo'q. Ayolidan hamma narsa kutish mumkin ba'zi ayollardan. Boshqadan farzand ko'rib kelib, seni bolang deyishi mumkin. Shunaqa sharafsiz, shunaqa binomis ayollar bo'lishi mumkin. Abdulloh ibn Salom aytadilarki, lekin payg'ambarning haq ekanligini kitobda ko'rganmiz.
Tavrotda bor edi degan. Endi ilmiy asosda biz avvalam doim aytyapmiz, bizdan oldingi ustozlar ham ta'kidlayaptiki, o'sha ilmning ilmiy asosda bahsiga maydoniga chiqqan paytimizda qo'limizdagi qurol mustahkam bo'lishi kerak. Jangda g'alabani ikkita narsa belgilaydi. Birinchisi dushmanning kimligini yaxshi bilishimiz kerak. Uni holatini yaxshi o'rganishimiz kerak. Shu g'alabaning yarmi shu. Dushmanning kimligini bilsak, yarim g'alaba bizik. 100% g'alaba qilish uchun o'zimizning kimligimizni bilishimiz kerak. Men kimman? Shu mavzuda qaysi darajada meni qo'limda qurol bor? Bilishimiz kerak. O'zining xohlagan gapiga oyatdan dalil keltiryapti deb odamlarni aldar. Lekin aslida o'zining shaxsiy mantiqini oyat va hadisdan ustun qo'yayotgan odamlarni ajratib bilishimiz kerak. Yuzni berkitib olib musulmonlarni provokatsiyaga chaqirayotganlar bular do'st emas dedik. Dushman bular. Chunki bu bizni shaxsiy qoidamiz emas. Qur'onda oyatdan kelib chiqqan mantiq ulamolarning usuliga ko'ra daf'ul madarrat muqaddamun min jalbil manfa'a degan qoida bor. Zararni daf qilish foydani jalb qilishdan muqaddam turadi, oldin turadi. Birinchi nima qilishimiz kerak? Zararni daf qilib olishimiz kerak. Ya'ni bir narsaning zararli ekanligi ma'lummi, undan himoyalanib olishimiz kerak. Keyin foydaga kirsak, biziki foyda. Hozirgi kunda troll profillari chiqib, mana otini muhojir deb qo'yib olgan, Usmon Abdulloh deb qo'yib olgan, Umar Turkistoniy deb qo'yib olgan, Ummu Abdulaziz deb qo'yib olib nomini, o'zi unaqa odamlar emas, kimligi noma'lum odamlar. Bunaqa nomlar bilan faoliyat yuritayotganlarni biz musulmonlarning dushmani deb e'tibor qilsak, zarardan saqlanish uchun foydaliroq bo'ladi. Yuqoridagi qoidaga tushadi bu. Bu bizni to'qib olgan qoida emas. Ba'zi joylarda shu sizlar bilan bo'lgan suhbatda bo'lsa kerak aytdim men. Biz hozir yangi qoida sifatida shuni ishlatsak bo'ladi dedik. Yangi qoida deganda yangi paydo bo'lgan troll profillar haqidagi gapni o'sha qadimgi qoidaga tushursak bo'ladi. Bular zararli odamlar. Jamiyatda, mamlakatda parokanda bo'lishligidan manfaatdor odamlar. Bular xiyonat uchun bunaqangi uslubni qo'llayotgan odamlar. Islom shariatining rijol ilmida biror joyida munkarning gapi olinmaydi. Noma'lum majhulning gapi olinmaydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Kim rivoyat qilgan? Rojulun. Shunaqa hadislar bor. Bu hadis zaif deyishadi. Nimaga? Chunki ani rojul kim? Ta o'sha rojul topilmaguncha hadis zaif bo'lib turadi. Yoki yolg'on bo'lib turadi. U rojul kimligi topilsa, o'tda rojulga kimdir shahodat bersa, siqa, ya'ni ishonchli odam bu rojuldan murod falonchi, buning gapi olinadi degan shahodat bersa, keyin hadis olinadi. E'tibor beryapsizlar, men bitta misolni aytayapman. Hozir uning atrofida o'tgan safar ham aytdim, hozir ham aytaman. Abdulloh Zufar degan bolaga ergashishlik uchun saviyasizlik bo'yicha akademik bo'lish kerak. Saviyasizlar fan doktor bo'lish kerak. Meni yoshimdagi yoki mendan katta odam ularning ichida yo'q. Ularning ichida ona suti og'zidan ketmagan, bu birodarimiz aytgan haligi bolaga o'xshagan 98, 95, 90-yilli bolalari shunaqalar. Bu sharafsizlar hozir mana bugun ertalabdan ayol troll profillarga hujum boshlashdi. Ertalabdan buni 20 ta xotin hujum qildi menga. Profil nomi lekin noma'lum. Falonchi ummidan pistonchi bintiman qilib yozib olgan. Sharafsiz odamlar, benomus odamlar. Ilmiy ma'noda men Zufar haqida gap boshlanganda o'sha bir befarosat ayol payg'ambar alayhissalom haqlarida noto'g'ri gapni gapirib qo'ygan edi, munosabat bildirgan edik. Xuddi o'sha munosabatni Abdulloh Zufar ham xuddi shu ishni qilganligini aytgan edik. Nima degan edi u? Inna minal bayani lasihra. Bayonda sehr bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ham odamlarni sehrlab qo'yardilar deydi. Haqorat bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni kimda-kim sehrgar desa kofir bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning kalimalarini hazillashib bo'lsa ham, mantiqan, mubolag'atan yoki misol tariqasida ham sehrga o'xshatib bo'lmaydi. Agar bu gapimiz ilmiy asosda isbotlab bera olmasak kechirim so'raymiz. Abdulloh Zufarni kim ustozi, kim shogirdi kesin gaplashamiz dedik. Bir hafta poylab turishibdi troll haqidagi mavzu chiqquncha. Kelish, bu yerga kelib gaplash kerak yoki onlaynga chiqib gaplash kerak, bahs qilish kerak men bilan. Bo'ldi aytamiz degan 10 ta odam o'rtada turibdi. Yo'q,
nimaga ilmiy quroli yo'q ularni. Atrofida ergashayotganlar falsafa safsata fanlari nomzodlari. Ularga hop dadajonim, akajonim ergashadi. Ularga payg'ambar alayhissalom gapi kerak emas. Zufar nima desa bo'ldi. Zufar Rasulullohni sehrgar desa, Rasululloh sehrgar ekan deyapti. Shu darajadagi odamlar ular. Endi aylanib kecha shunaqa deyapti. Troll profillari joiz, nimaga? Vaja rajulun min aqsal madinati deyapti. Oyatni qarang dalil keltirishini. Xo'p, bunda kim aybdor? Bularning shu darajada bularga ergashayotgan odamlarga bir ma'noda biz ham aybdormiz. O'tirgan joyimizni haqqini beraylik. Hozir to'g'ri, hamma mavzuga aralashib vaqtimizni ketkizmaylik. Qur'on yodlayapsizmi? Qur'oningizni yodlang. Usulni yaxshi o'qing. Ilmning eng, ya'ni chuqur o'rgatadigan makonda, manzilda o'tiribsiz. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va atrof chekamizdagi barcha musulmon odamlar bizning bu o'quv dargohimizni orzu qiladi. Orzu qiladi. Duo qiladi, bizga aytadi, borib o'qisak bo'larmikin deydi. Hamma havas qiladigan joy. Mas'uliyatimizni his qilaylik, kimligimizni bilaylik, ilmiy maydonga haqiqiy ma'nodagi qurolni ko'tarib chiqaylik. Ya'ni ilmiy qurolimizni. Madaniy suratda biz bunaqangi odamlarning safsatasini fosh qilaylik, mag'lub qilaylik. Bu albatta ular mag'lub bo'ladi. Bu o'sha ya ahlal kitob kalimasida ey ahli kitoblar degan kalimani ahli Qur'onlarga, hadis ulamolariga ishlatgan bola. Qur'onda ahli kitob deganda ahli kitobga aytiladi. Al-muqayyadu yajri ala itloqihi. Muqayyad narsalar o'zining qaydiga ko'ra. Al-muqayyadu yajri ala taqyidihi. O'zini qaydiga ko'ra ijro bo'ladi. Ey ahli kitob deyaptimi Qur'on? Ahli kitobga tegishli u xitob. U ey ahli kitob deb Qur'on o'qiyapti, dalil keltiryapti o'zicha. Lekin ma'no aytayotganda mantiqini aytayapti. Biz aytamizki, mantig'ingni pishirib yeginsan. Sanga o'xshagan mantiqsiz mantiqchilarni islom shariati tupurib yuboradi. Kerak emasdan seni bunaqa mantiqsizliging. Nimaga? Bizni ulamolarimiz, bu mantiq, bu qoidalarni ishlab chiqqan ahli ilmlarimiz bor. Ularga ergashamiz biz. Abu Hanifa salomatliroq sandan ko'ra. Imom Burhoniddin Marg'iloniy salomatroq sandan ko'ra. Hatto Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh sandan ming karra salomatroq. Chunki ular dunyo fitnasidan ozod bo'ldi, ummat uchun qilgan xizmati g'alaba qildi, zohir bo'ldi va ummat bunga ergashib foyda ko'rdi. Butun boshli mamlakat, butun boshli davlat bitta shaxsning, ahli ilmning tavsiyasiga amal qilib, biz omon qoldik deb e'tirof qilyapti. Hazrati janozalarida Chechenistondan kelgan odamlar yig'lab aytyapti. Biz deyapti, sizlar bu odamni fazlini bilmaysizlar bizchalik deyapti. Biz mana shu odamning gapiga kirib, bugun xalqimiz tinch omon yashayapti deyapti. Agar bu odam shu tavsiyani bermaganda, bunga ergashmaganimizda biz allaqachon yo'q bo'lib ketardik deyapti. Ilm mana shu. O'sha zotlar siz o'tirgan joyda tarbiya topgan. O'sha zotlar siz o'tirgan joyda kitob o'qigan, ko'z nurini saplagan, hayotini o'tkazgan. Buni mas'uliyatini, buni qadrini bilaylik. Endi inshaalloh savol-javob kunimizga o'tamiz. Qisqaroq bir ma'noda aytmoqchi edim. Inshaalloh gapimni yetkazdim deb o'ylayman. Muhim shunga o'xshagan jiddiy mana qonuniy asosda bugungi ijtimoiy mavzular asosida savollar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum va rahmatulloh.